Aeroport Bulk va Sankt-Peterburg sizlar uchun bir qisqa bir videorolik olishga harakat qildik. Bu birinchi etaj, ko'pchilik biladi. Bu yerda ko'pchilik uchib kelganlar bu yerga chiqib kelish. Bu yerda priveti ikkinchisi yoki Sannaroda priveti birinchisi bor. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Shu uchib kelganda bemalol chiqadi. Bu yerda stollar, bemalol o'tirib kutib oluvchilar yoki kimnidir kutib turgan bo'lsangiz bemalol kutishingiz mumkin. Bu yerda har xil restoranlar hammasi bor. Bu yerda ham bu kirib kelganlaringizda agar kimdir uchib ketmoqchi bo'lsa, birinchi qavatdan chiqaman deganlar uchun bu kirib kelish zonasi, eshik. Bemalol kirib kelishlaringiz mumkin. Misol uchun shu tutib olmoqchi bo'lganlar yoki uchib ketmoqchi bo'lganlar hammasi bemalol shu yo'ldan kirib kelishadi. Undan keyin chiqib ketish yo'llari bu tarafda bitta. Bu kirib kelishdan narigi tomonga o'tib ketganda u ikkinchisi bor. Bu yer Perkioska magazining yonidan bemalol ikkinchi etajga, uchinchi etajga chiqishlaringiz mumkin. Bu yerda ikkinchi etajda skameykalar bor, bemalol o'tirishlaringizga yoki nima deydi, kapsulalar bor. Ko'pchilik o'sha videolarda ko'rgan, ayniqsa chet elliklarda, ko'proq Xitoyda ham ko'p videolarni ko'rganman o'zim. Kapsulalar bor. Kapsulalarda bemalol soatiga yoki sutkasiga pulini to'lab dam olishlaringiz mumkin. Anchagina menimcha qulayroq. O'zbekistondan keladigan yoki ketadiganlar uchun menimcha bunaqa joylar menimcha kimdir yotib dam olib ko'rmagan bo'lishi mumkin. Lekin chet elliklar ko'pchilik bemalol dam olishadi. Mana shu yerda bemalol mana stollar, bu yerda kapsulalar. Bu ikkinchi qavatda joylashgan. Uchinchi qavatga ko'tarilamiz. Eskalatordan ko'tarilganimizda uchinchi qavat. Bu yerda to'g'rimizda birdaniga o'sha kafecha desa ham bo'ladi. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Asosiy Uzbekistan Airways o'ng tarafda bor. Hozir passajirlarimiz ketishyapti. Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishiga 29-aprel sanasi eslatib o'taman. Bu hozir 7981 Steyk. Bu yerda bemalol Steyk deganda mana bu yozib qo'ygan raqamlar o'sha Steyklarning belgisi. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Yuqorilarda tablolari bor. Bemalol Steyklardan shu tabloga qarab, qaysi Steykda joylashganligini ko'rib, shunga qarab qaysi reysga ketishingiz kerak bo'lgan bo'lsa topib olishingiz mumkin va bemalol uchib ketishingiz mumkin. Registratsiya jarayonlaridan o'tib, bu har bir Steyklar oldida kichkina tablolar qo'yilgan, katta tablolar bu yerda bor. Mana 3 talik. Bemalol qaysi biridan ketmoqchi bo'lsangiz, mana ko'rsatilgan vaqtda qayerga uchishingiz, reys raqamlari, steklari, registratsiya jarayonlari boshlanyaptimi yo'qmi, hammasi ko'rsatilgan. Bemalol shu yerdan ko'rib olib, o'zingizni stegingizga borib, registratsiyadan o'tib, uchib ketishingiz mumkin. Bu yerda o'sha 3-qavatdan kirib kelish jarayonlari. Undan keyin steklar qanday ko'rinishda? Masalan, bu 33-44 steklar. Yuqorisida tablosi bilan ko'rsatilgan. Undan keyin bu yerda registratsiya jarayonidan o'tamiz. O'tganimizdan keyingi holatda biz uchish zaliga va uchib ketish joyiga o'tib ketishimiz kerak bo'ladi. Bunda bu xalqaro reyslar va ichki reyslar, ya'ni международный и внешний, внутренний reyslar. Bemalol kelganimizda chap tomonda doimiy qo'yilgan bu внутренний reys. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Внутренний reys, посадка внутренний reys. Bu asosan o'sha ichki reyslar uchun. Ichki reyslarda bemalol kimdir grensa xizmatlarini amalga oshirayotgan yoki boshqa oblastlarga uchib ketayotgan bo'lsa, boshqa shaharlarga ketayotgan bo'lsa, bemalol shu yo'l orqali ketishi mumkin. Bu ichki reyslar. Undan tashqari endi orqaga qaytganimizda xalqaro reyslar.
Bu yoqda xalqaro reyslar, boshqa davlatlarga uchib ketishda bemalol bunisidan bu yoqdagi koridorlardan amalga oshiriladi. Основной bemalol kelib registratsiya jarayonlaridan o'tgandan keyin ketish mumkin. Hozir bu yerda ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Hozir yana bir narsani ko'rsatib o'taman. Bu yerda taможный zeleный koridor bor. Zelený koridor bu barcha uchun ochiq, ya'ni bemalol kirib bu yerdan o'tib ketish mumkin bo'lgan, nima deydi, oddiy holatdagi barcha yo'lovchilar ketadigan zelený koridor, yashil yo'l. Bu yerda krasniy koridor, bunda maxsus reyslarda uchadigan boshqa shunga o'xshash, ya'ni ko'proq yuqoridagilar uchadigan krasniy koridor. Aslida biz xalqaro reyslar yoki международный yoki ichki внутренний reyslarda o'sha zelený koridordan o'tib ketaveramiz. Ichkariga kiramiz, kutish zaliga. Bu yerga to'g'ri o'tganimizdan keyin kutish zalida o'tirib bemalol tablo orqali ham o'sha qaysi ichkarida ham steyklar bor, ularning ko'rinishi bularnikidan farq qiladi. Va u yerda ham e'tibor bilan o'sha samolyotga chiqib olishlaringiz mumkin. Doimiy o'sha reysga qarab, qaysi steykdaligini ko'rib, adashib ketmasdan o'sha steykda oldiga borib turadigan bo'lsak, bizga o'sha qaysi kompaniya orqali uchayotganimiz, qayerga uchayotganimiz barchasi vaqti bilan ko'rsatib turadi. O'sha passajirlar bilan birgalikda uchib ketishlaringiz mumkin bo'ladi. Eslatib o'taman, zelený koridor o'sha yashil yo'laklardan $10,000 bo'lgan naqd pul yoki 700,000-800,000 rubl miqdoridagi naqd pulni olib chiqib ketishingiz mumkin. Hech qanday deklaratsiya to'ldirmasdan, agar sizda undan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, unda deklaratsiya to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari ba'zi bir buyumlar, boshqalar ham bizning ruxsatnomalari bor. Masalan, gazlanadigan o'sha gaz balonga o'xshash, endi kichkina misol uchun dezinfeksiya bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, ular ham ruchnoyda mumkin emas yoki bagajda ham ehtimoli baland o'sha mumkin emasligi. Shularga e'tibor berib, ehtiyot qilib olib ketishlaringiz mumkin kam miqdorda. Agar ko'proq bo'ladigan bo'lsa, aynan o'sha zelený koridorga kirganingizda tekshirib, o'sha yerdagi ortiqcha bo'ladigan bo'lsa, olib qo'yishlari o'sha yerda axlatga tashlashi mumkin. Shu sababdan ham pulga kuyib qolasiz. Shuning uchun ehtiyot bo'lib, kamroq miqdorda olib ketishingiz mumkin. Bizda hozir yana bu yerga qo'shib o'tib ketaman. Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishining ikkinchi reysi bugungi 23:20 da uchadi. 70-72 steyklarda xodimlarimiz joyida, passajirlarimiz hali endi kelishni boshlayapti. Sizlar ham bemalol kelishlaringiz mumkin. 29-aprel sanasidagi reys bu. Hozircha shunday. Bizni Instagram, Telegram va YouTube Max orqali qo'llab-quvvatlashda davom eting. Hech bo'lmaganda kommentariy oluvchani yuborib qo'ying. Do'stlarga jo'natishni unutmang. Kimgadir manfaatli bo'lishi mumkin. Biz esa sizlar bilan doimiy barcha aksiyadagi biletlar, xizmatlarimiz, Zolotaya Korona yoki Zapret depot bor yo'qligini va Gransa xizmatlari, taksi xizmatlari ham mavjud. Barchasini sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Qanotlar aviakassasi jamoasi sizlar bilan.